Assalomu alaykum. Mana Spark so'raganlarga Spark avtomobili bor. 2014-yil ishlab chiqarilgan. 2-pozitsiya avtomobil. Rangi oq. Bitta krilosiga kraskasi bor, qolgan joyi toza. Mana aylanib ko'rishingiz mumkin, bir ko'rsataman aylantirib. Mana bu tepalariga nikel qilingan. Mana ko'rib turibsiz, mana pastlariga ham. Mana shu tarafda kriloda kraskasi bor, balonlari ham holati yaxshi. Yangiday turibdi. Hop, 2-pozitsiya Spark, mana pastlar o'qlar o'sha qilingan. Mana shunday ko'rinishda mashina, endi ichini ko'ramiz salonda. Endi bu yuvilmaganligi uchun shunday sal xaroq ko'rinyapti, lekin chatki. Mashina toza. Saloni super. Salafalar taqib qo'yilgan. Yili 2014-yil. Temir metan o'rnatilgan. Gaz balon. Narxi 62 million so'm aytilyapti. Mana yurgan kilometri 103000 kilometr yurgan probegi. 103000 kilometr yurgan. Mexanika 62 million aytilyapti. Agar variantga kerak bo'lsa ham, variantga ham gaplashsa bo'ladi, mashinani. Oyalar ham nikl qilingan. Buni metani oshiq ekan, mana temir metan ko'rib turganingizda. Nechtaligini bilmadim men. 60 bo'lsa kerak edi. Kichkina bo'ladi ularda. Oldi kapotini ham bir ochib ko'ramiz. Motorlar mashinada turibdi. Mana shu tarafida kraskasi bor. Kriloda, atak qolgan joylari butun. Keyin yana bitta gap, mana bu yerda qo'shib beriladigan balonlari ham bor. Mana 4 ta balon va kalpaklari bilan qo'shib beriladi mana. Ko'rib turganingiz rabochi balon. Mana kalpaklari qo'shib beriladi 62 million so'm narx. Mana bag'lash parok. Bor. Mana shu mashina Deno shaharda turibdi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa telefon raqamini qoldiraman, telefon qilib gaplashishingiz mumkin. Mana oq Spark.